Jahondagi so'nggi vaziyat. Kuz-qish mavsumida ko'pincha erkaklarda shamollashlar kuzatiladi. Prostata bezi shamollashi, adenoma va boshqa turli xil shamollash kasalliklari. Bunda esa barcha kompleks tariqasida Prostamix mahsuloti sizga yordam beradi. Prostamix mahsuloti sizni shamollashingizni oldini oladi va bartaraf etadi. To'liq jangovar harakatlar boshlanganidan beri 62 mingdan ortiq ukrainalik harbiylar halok bo'ldi, deb xabar beradi Washington Post nashri. AQSh mudofaa vaziri Lloyd Austin Kiyevga ATACMS operativ taktik raketalarini yetkazib berish imkon qadar davom etishini aytdi. Ukraina hukumati erkak mutaxassislar yetishmasligi sababli ayollarni minalardan tozalash ishlariga faolroq jalb etishni rejalashtirmoqda. Qo'shma Shtatlar insonparvarlik yuklarini qabul qilish uchun G'azo qirg'oqlari yaqinida suzuvchi platforma qurishda davom etmoqda. Armaniston hamon kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkiloti a'zosi bo'lib qolmoqda. Biroq ishlamaydigan mexanizmning bir qismi bo'lishni istamaydi. Armaniston tashqi ishlar vaziri Ararat Mirzoyan. Mirzoyanning ta'kidlashicha, bu tashkilot harbiy siyosiy blok bo'lib, a'zo davlatlar chegaralarini himoya qilishga mo'ljallangan. Bilasizki, so'nggi bir necha yil ichida Armaniston Respublikasining suveren hududiga bir necha marta bosqinlar bo'ldi. Biz bu tashkilotga a'zomiz. Uning vazifasi a'zo davlatlarning suveren hududlari va chegaralarida tahdid yuzaga kelganda tegishli choralar ko'rishdir. Biz tashkilot tomonidan to'g'ri va kerakli harakatlarni ko'rmadik, deya izohladi Mirzoyan. Polsha o'z hududida NATO yadro qurolini joylashtirish uchun rasman ariza berdi. Bu haqida Polsha mudofaa vaziri o'rinbosari Pavel Zalewskiy ma'lum qildi. Zalewskiyning aniqlik kiritishicha, Polsha yadroviy almashish dasturida ishtirok etish uchun rasman ariza topshirgan. Uning so'zlariga ko'ra, agar Polshada yadroviy qurollar joylashtirilsa, ularning ishlatilishi haqidagi qaror AQSh tomonidan qabul qilinadi. Isroil armiyasi Hamasning qolgan qurolli bo'linmalarini yo'q qilish uchun Rafahga kiradi. Buning boshqa chorasi yo'q, dedi Isroil bosh vaziri Benyamin Netanyahu. Ukrainaga harbiy yordam tez orada yetib boradi. Oq uy. Bu haqida Oq uy matbuot kotibi Karin Jean-Pierre brifingda ma'lum qildi. Ukrainaga yordam yetkazish davom etmoqda. Ular bu yordamni tez orada olishadi va umid qilamizki, Ukraina o'zini himoya qilishda davom etishi uchun oldingi safga yetib boradi, deya ma'lum qildi Jean-Pierre. Zelenskiy: Ukraina Rossiya bilan harbiy mojaroda g'alaba qozongandan keyingina NATOga a'zo bo'lishi mumkin. NATO masalasi ko'pchilikniki, ko'pchilik esa siyosiy masala. Ukrainani siyosiy jihatdan alyansga qabul qilish uchun esa g'alaba kerak. Urush bo'layotganining sabablaridan biri biz ilgari ittifoqda bo'lmaganimiz deb hisoblayman, deb ta'kidladi u. NATO butun koalitsiya bilan urushga tayyorlanmoqda. Wall Street jurnali: Rossiyaning alyansga a'zo bo'lgan davlatlarga to'g'ridan-to'g'ri bostirib kirishi katta so'roq ostida bo'lsa ham, NATO yana urushga tayyorgarlik ko'rishni boshlagan. Xabarda aytilishicha, NATO asosiy tahdid sifatida terrorizm va Rossiyani ko'rsatmoqda. Biroq Turkiya va O'rta Yer dengizi bo'yidagi boshqa a'zo mamlakatlardagi ko'plab rasmiylar Rossiyadan ko'ra mintaqaviy mojarolar va noqonuniy migratsiyadan ko'proq tashvishlanmoqda. Yaman husiylari Qizil dengizda Gretsiya savdo kemasiga hujum qildi. Arab News: So'nggi haftalarda Yamandagi Ansarulloh harakati Djibouti portidan Jiddaga yo'nalgan ko'plab savdo kemalariga raketa otgan. Sergey Lavrov: Tojikiston tashqi ishlar vazirligi rahbariga Rossiya chegarasidagi tekshiruvlar sabablarini tushuntirdi. Central Asia: 29 aprel kuni Tojikiston Tashqi ishlar vazirligi Dushanbedagi Rossiya elchisiga tojik fuqarolari huquqlarini buzilgani yuzasidan norozilik notasini topshirgan edi. AQShning sobiq rahbari Donald Trump yangi bergan intervyusida shunday dedi: "Men Isroil uchun qilgan ishimni hech bir prezident qilmagan. Men ularga Suriyadan bosib olingan Golan tepaliklarini rasmiylashtirib berdim. Quddus poytaxt bo'ldi va elchixonani Quddusga ko'chirdim. Men Isroilga juda sodiq qoldim. Boshqa rahbarlarga qaraganda sodiqroq edim. Men Isroil uchun boshqa rahbarlarga qaraganda ko'proq ish qildim. Ha, men Isroilni himoya qilaman", dedi Donald Trump.